大家好，欢迎同学们来到新疆共青团网上双语夜校，教你学汉语情景绘画，即学即用。我是你们的老师 Sekila Asghar。今天我们要学习的是汉字3。Bugün Hansu Çıkartniki 3. bölümü yani şu hem ayrım ma'nosi chiqadigan xat bo'lib chiqalaydigini ham pempang bo'sho bir xatniki mundaq bir bölümü bo'libmi chiqalaydigini mushtaq ikkala rolni o'ynay oladigan xatlar. 那么可以做独体字的什么呀？这个又可以做偏旁部首的字。那我们来看一下啊，也或者说bu xatlar doim nima? Doim ko'riladigan shu yolg'iz yozilgan xatlar. Hamda bu xatlar qandaq yana bir xat bilan qo'shilib chiqsimi bo'ladi. Hamda shu xatlar pempang bo'sho bo'lgan chaqda oldin qatim biz san degan shu suvni ko'rsatib berdi dedik, u ashning bilan o'xshash ma'lum bir ma'nolardan derak berdi. Unda bo'lsa qarab boqaylik. Birinchi xat kov. Nima bu xatningki shu aslidagisiga qarab baqsaq ham edi, mana rasm ekrandagi rasm qarab baqsaq bu yerda bir eg'iz turdi-ku, deb og'zidan ichib qo'ygan. Andan keyin ostidagisi nima? Ostidagisi shu eg'izningki burunqi yozilishi. Nima hozir buni ustini bunda chiqarib qo'ymaydigan bo'ldik. Bunda xilam qilib qo'ydigan bo'ldik. Shunaqa eg'iz. Kov degan shu eg'iz degan gap shu. Nima bir xatga pempang bo'sho bo'lib kelgan vaqtida uning bilan munosabatlik eg'iz bilan munosabatlik bo'ladi. Masalan, bundan keyingi xatlarga qarab baqsaq, birinchisi nima? Ch degan xat, ch yesh degan xat. Nima bilan yeymiz? Eg'iz bilan. Ikkinchisi yow degan xat, tishlash. Nima bilan tishlaymiz? Yana eg'izimiz bilan. Shunaqa. Andan keyin x ichish. Nima bilan ichidi? Eg'iz bilan. Shuning uchun oldida kovzi pangli bo'lsa, bu xat eg'iz bilan munosabatlik bo'lib qoladi. Ha, unda bo'lsa, ikkinchisi shin. Ekranga qarab baqsaq, daslipida bu xat qandaqmidi? Bir qizil ulab, shunaqa, anandiki mundaq chiqib, anandiki mundaq manga. Bu nima? Bu yurak. Burunqi yurak. Odamlarning sizab mutaq. Burun shu shin degan xatni mutaq yozdi ekan. Yurakka o'xshatib, Nima keyin bulab bu mundaq bir shaklga chiqibdi. Nima hozir o'zgarib qandaq bo'ldi? Den shuvango den bulab o'zgardi. Nima shin bu nimani ko'rsatdi desak, odamningki shu yurkini ya. Shu shinga kelgan vaqtimizda shu bir xat shin bilan munosabatlik bo'lib qolsa, u nimadan derak berdi? Hissiyot, ko'ngil bilan munosabatlik ekanligini. Masalan, birinchisiga qarasak, shiyang, nima? Seg'inish. Men sizni bak seg'indim degandek. Seg'insangiz, u nima? U hissiyot. Ikkinchisi jin, chidash, bardashlik berish. Xap deb turib tishim tishlab o'tib ketib borma. Bu nima? Bu hissiyot. Achchig'i kelish. Xap deb degan achchig'imiz kelyapti. Bu achchig'ingiz kelgan chaqda bu nima? Bu bir xil hissiyot. Shuning uchun shin degan ma'nosi chiqqan chaqda bu nim bilan munosabatlik? Hissiyot bilan munosabatlik bo'lib qoladi. Andan yu. Ay degan xat-ku. Ay degan xat rasmga qarasak mana ay. Shunaqa ay. Andan keyin bu bunda xolab shuning bilan bugungi ay degan bu xat bo'lib chiqdi. Bu xatga diqqat qilsak, bu xat ikki yangza. Bu xat ham xatlarningki shu nima tarafiga kelalaydi, sol tarafiga ham o'ng tarafiga kelalaydi. Hozir men keyindagi 3 tal misolga qarasak, oldidagi ikkisida qaysi tarafda ekan? Oldida. Shunaqa, eng keyindagisi qarasak, bu yu degan xat shu keyinda turdi. Men yu degan xat oldiga chiqqan vaqtida, oldi tarafga chiqqan vaqtida uni biz yu deb ham demaymiz. Ju deb ham deydi. Go'sh. Nima bilan munosabatlik? Go'sh bilan munosabatlik. Odam badani bilan munosabatlik bo'lib qoladi. Masalan, tu desa qo'saq. Qo'saq, Nima odam badani shunaqa. Andan keyin go desak, bilak. Bumi odam badani. Nima avu chow deganimiz, xuddi chow deganimiz, Chow ikki xil o'qilishi va chow desak sahar deganni bildirdi. Sahar nimadan ko'rsatib berdi? Vaqt. Nima yu degan maxat sol tarafga kelsa badan bilan, go'sh bilan munosabatlik, o'ng tarafga kelsa vaqt bilan munosabatlik, oy bilan munosabatlik bo'lib qoldi.
Tushundikmi? Tushundiq. Unda bo'lsa, keyingisiga qarab baqaylik. Mu. Ekranga qarasak, yog'och qandaqki, bunday qilama. Mushuningdan o'zgartirib, ostidagi bunday xat chiqqan. Burunqi mu ashtaq yozildi. Shuning bilan hozir bu o'zgarib, ustidagi bunday xing bilan o'zgardi. Shunda xing shu pi. Na. Mu. Na mu nimika u? Nimadan kelgan xatga? Bu yog'ochdan kelgan xatmiki? Shuning bilan bu xat pempang bu shu bo'lsa, nim bilan munosabatli bo'ldi? Yog'och bilan munosabatli bo'ldi. Keyindagi ling, daraxt, o'rmonliq. O'rmonliqda nima bor? Yog'ochlar bor, jiq, o'rmon bor. Shu daraxtning yog'ochi bor. Shunami? K u daraxtning miqdor so'zi. Albatta yog'och bor bo'lish kerak. Ha, muzi pangni ko'rsak, bu daraxt yog'ochlar bilan munosabatliga, daraxt bilan munosabatlik, yog'och bilan munosabatlik. Keyingi so'z xo. Piyana qilib shiktal cheket. Xo degan nima? O't. Rasmga qarab baqaylik. Burun mundaq qilib qo'ygan ekan. Anandan meshiktal chekit olib bundaq sızılgan ekan. Anandan keyin mundaq bo'pti. Anandan keyin bugungi mavu xo degan holatga kelibdi. Shuning bilan bu xo degan nima desak, o'tqo. Na bu mushu xo, o't degan qanday qiziqma. Ash qilib, mushu xo degan xat ma'lum bir xat qilib pempang bu shu bo'lib kelsa, mushu xat mushu o't bilan munosabatli. Masalan, birinchi xatga qarsak, yen degan xat mavu shiktal o'ttirdi-ku. Yen degancha issiq degan gap. Bulabmi mushu yozda yenjo desak, pish aptab pish issiq degan ma'noda. Bir tal o't mandara issiq bo'lgan bo'lsa, o'tning ustiga o't qo'ysak, bak issiq bo'ladi. Shuning bilan yen. Anandan keyin ikkinchisi shov, ko'ydirish. Nima bilan ko'ydirasiz? O't bilan. Shuning uchun oldida xuva. Keynidagisi yen is degan ma'noda. Qanday bo'lsa is chiqadi, o't ketsa is chiqadi. Bir narsaga o't qo'ysak is chiqadi. Shuning bilan avval o't bor, shuningdan keyin is chiqadi. Shuning uchun is degan bu xatning oldida xo deb hang bor. Ha. Endi ostiga qarasak, shu burun kun degan xat. Burun qandaqki mana dumaloq qilib o'ttirib bir tal chekit qo'yib qo'ygan. Hozir menda xansuchi xat to'lab chiqdi-ku bu. Nima degan bu nimani ko'rsatadi desak, shu kun. Na kun bilan munosabatlik, na bu xatningki yarmi qismi bo'lib kelgan chaqda kun bilan munosabatlik bo'lib chiqish kerak. Masalan, birinchisiga qarasak, ching degan xat. Havo uchuq degan gap. Havo qanday bo'lsa uchuq bo'ladi, kun bo'lsa uchuq bo'ladi. Shuning uchun oldida kun bor. Ikkinchisi shi, vaqt. Burunqi odamlar shu vaqtni qanday biladi? Kunga qarab. Va kun chiqibdi, ama kun o'tirg'i kelibdi, kun petibdi deb turib biladi. Shuning uchun shi deganda shu vaqtning oldida kun bor. Nima keyindagisi chun degan nima? Bahor. Bahor optabchi, ilaqa optab kun issigan chaqda anandan keyin bahor bo'ldi. Shunaqo, kun qanday bo'lgan chaqda issidi, optab bizga yaqin bo'lgan chaqda. Yer shadimlar cho'glab bizga yaqin kelgan vaqtida anandan keyin chun tem bo'ladi. Bahor bo'ldi shunaqo 3-oy. Shu vaqtida bahor degandan keyin aslida nima bartal kun bor. Ha. Hamda bu chun degan chaqda-chu bu xatga qarasak bu nimani bildirdi desak, birsiga optab bor. Optab kelib, shundan keyin xing piyana degan uchun o'simliklarda o'sib chiqadi. Bahorda o'simliklar o'sib chiqadi-ku. Qanday bo'lsa o'sadi? Avval optab bo'lish kerak, issiq bo'lish kerak. Shuning bilan bu chun degan xatda optab bo'lmasa bo'lmaydi. Shuning uchun ostida bir tal kun bor, ba. Endi ostidagi mu degan xat ko'zdan kelgan. Ko'z mundaq-ku. Nima buni munda to'g'risiga kelib qo'ysak, shu bo'lib mundaq. Shuning bilan bu hozirgi mush xatga kelgancha shu xing bo'lib chiqqan, ha. Nima bu mu degan bu xat nimani ko'rsatdi? Ko'z. Bu xat oldiga kelsa nima bilan munosabatlik? Ko'z bilan munosabatlik bo'ladi. Keyindagi yen ko'z degan xat. Oldida muzib hang bor. Ching ko'zni ichish degan xat. Ko'z ichish, undaq yo'g'on ochgan. Ching oldida ko'zni ochgandan keyin mu bor. Nima du degan qarash degan gap. O'z ko'zim bilan ko'rdim desak, chingye mudu deymiz. Qarash, nima bilan qaraysiz? Ko'zingiz bilan qaraysiz. Shuning uchun oldida muzib hang bor. Ha, endi asta qaraylik. Shin degan xat. Burunqi xatiga qarab baqsaq, shu hang qilib, ananki mandaq chiqib, ananki mandaq bir o'zgarib, yana bir o'zgarib,
Anandaki hazır holatga yetgan. Shunday-ku. Nama bu nima badan. Mushu odamningki badanini ko'rsatib berdi va nama shin bilan mushu pempang bo'sho bo'lib chiqqan chaqda bu xatning o'zimi shu badan bilan munosabatlik bo'lib mangdi. Masalan, chu degan badan. Kendiki tang, yetish. Qanday yatimiz? O'ngda yotgan vaqtimizda karvatda. Andan keyin tang bo'ladi. Duo, mukilish, tiqilish, o'zini olib qochish, naringizni olib qochisiz, badanni olib qochimiz. Shuning uchun oldida nima? Badan degan mushu shin degan xat bor. Shiqilib, mushu bir xatning oldida mushu shin degan mushu xatni ko'rsangiz, bu xat badan bilan munosabatlikkan deb bilsak bo'ldi. Endi yuga qaraylik. Dastlabda bu yu qandoq chiqqan ekan? Da pelam qilib chiqqan ekan, shunaqo ekranni qarab turibdi. Anandiki bu o'zgarib bugungi holatga yetibdi. Shuning bilan meni bir nima sizoqliq turdi, qo'l. O'ng qo'la. Nima? Shuning bilan bu xat nima deymiz? Lekin bu yerda biz qo'lni sizab to'saq bo'lmaydi. Bu xat hozir o'zgarib mushu yu degan mushu xat to'lab chiqdi. Shunaqo. Nima bu yu degan bu xat shu vaqtida nima bilan munosabatlik ekan? Qo'l bilan munosabatlik degan gap. Masalan, keyingiga qaraylik, chu, ilish degan xat. Ilish. Nima bilan olamiz? Qo'l bilan. Cha deganmi nima? Shu ilaqay mundaq o'tirg'i mundaq sanchish degan ma'noda. Qandaq shu qo'lni mundaq o'tirsig'i kirgan chaqda u cha bo'ladi. Andan keyin xuan degan xo'shallik. Mundaq qo'limizni mundaq chavaq chalamiz-ku. Chavaq chalgan chaqda xuan qo'y deb turib, u shu qo'l bilan chiqadi. Shuning bilan yu degan xatni ko'rsak, bu xat nim bilan munosabatli? Qo'l bilan munosabatli. Ha, endi ostidagi guruch. 6 tal guruchdan ko'rdikmi? Shuning bilan bu xat dastlabda chiqqan chaqda bir tal sizaq mundaq qilib lamchi chiqib ekan to'q. Andan keyin andaq 4 chekit mundaq qilib mangan. Nima hozir o'zgarib ostidagi mi degan bu xat shakllangan. Mi degan guruch o'g'andiki u degan oshliq. Demak, bir xatningki pempang bo'shosi bir bo'limi mi bo'lgan bo'lsa, bu xat oshliq bilan munosabatli. Masalan, liang degan xat shu oshliq degan gap. Andan keyin tang, shakar. Shakar oshliqmi, oshliq emasmi? Oshliq. Shakarning o'zi shu oshliqdan chiqadi-ku. Andan keyin liang liang, u shu oshliq, ha. Ha. Andan nu degan xat. Nu degan qizbola degan xat. Qo'y, menda bir rasmimda o'xshatib qo'ydik. Nu degan bu xatningki asli qandoq desak-chu, burunqi shu qizlar nima shu ayollar, qizlar nima bilan shug'ullangan, to'qimchilik bilan shug'ullangan. Bu xat qandoq kelib chiqqansak, mundaq qilg'ini-chu, qizningki mundaq o'ttag'ini, o'tirib bo'yliqi putini mundaq qilib, anandiki mundaq o'tirdi-ku, o'tirib, baq oldida bir tal jipek to'qiydigan mashina bor-ku, ashba anandiki mundaq xing deganimiz-chu, shu mundaq seriydi. Nima oldida yana mundaq bir tal nima bor-ku, o'yliqi jipek. Shuning bilan shu nu degan bir xat chiqqan. Bu shu burunqi shu ayollarningki shu jipek to'qiyotgan holatini o'xshatib turib, chiqargan bir xat hamdi bu. Nima? Nu bir xatningki oldiga shu nuzi pan kelgan bo'lsa, bu xat shu ayollar bilan munosabatlik bo'ladi degan gap. Masalan, keyinga qarsak, shi degan kelin. Kelin degan qiz bo'lganmi? Qiz. Shuningdek keyin oldida nu bor. Fu degan ayol kishi. Ayol kishi qizmi o'g'ilmi? Qiz. Shuning uchun oldida nu bor. Andan keyin mey degan singil. Singil degan qizmi o'g'ilmi? Qiz. Shuning uchun oldida nu zipang bor. Endi ostidagisiga qarsak, cho'ng zipang. Qurut. Bu xatningki dastlabga qarsak, jilanga o'xshab qolamda. Andan keyin yana o'zgaribdi. Shuning bilan bugungi holatga yetibdi. Nima? Bu jiga cho'ng deganimiz asli bu nimani ko'rsatib berdi? Burun shu zaharlik jilan deganni bildirdigan. Nima shundan keyin shu qurt qo'ng'izlarni ko'rsatib berdigan bo'ldi. Shuning bilan uningdan keyin bo'lib nimaga ko'rsatdi desak, shu hasharotlar bor. Birsiga jilan, yana birsiga hasharotlarga shu cho'ngzi pangni ishildi. Masalan, keyinga qarsak, shu degan xat o'zim shu jilan degan xat. Andan keyin ying, chang yingdagi ying degan nima? Chivin hasharatmi emasmi? Hasharat. Uni qurtning bir turi shunaqa. Andan keyin vin pasha hasharatlar. Uning oldida bir tal cho'ngzi pang bor.
tu rasmga qarsak qandaq, burun qandaqga bu xat da to'pining ustida bir cho'p o'sapti. Shuning bilan bu yana o'zgarib mundaq bir to'pi bo'lib ustiga bir tal yupurma qilib qo'yapti-ku. Andan keyin hozir bu bir tu degan bir xat bo'lib chiqdi. Nima? To'pa degan, tu degan shu to'pa. Na tu pempang bo'sho bo'lib kelsa, bu xat shu to'pa tuproq bilan munosabatli bo'ldi. Masalan, ti ya degan xat. Ya qanday bo'ldi? To'pa ya ti. Andan keyin po dong. Dongmi qandaq? Dongmi shu işte to'pimda do'linib qolgan vaqtida dong bo'ladi. Po fin qavra. Na qavra qandaq? Qavrini shu burunqilarmi shu mustaqilliqi odamni ko'mab qo'ygandan keyin to'pida do'lab qo'ydi-ku. Shuning bilan uningmi oldida shu to'pi bor. Tu degan xat bor. Tu zipang. Ha, andan keyin asta qarsak, zou nima bu? Mingish. Bu zou degan xatga qarsak-chi, bir odamning kimda kichik mangallarni tur ko'stib qo'yapti-ku, andan keyin keyiniga qarsak, nima bugungi shu zou degan xat shuningdan o'zgarib chiqdi. Bu zou degan xat shu oldiga kelgan vaqtida, ya'ni pempang bo'sho bo'lib mangan vaqtida u mingish, yugurash bilan munosabatlik. Masalan, gan deganimiz qo'g'lash. Qanday qo'g'laydi? Mingib, yugurib qo'g'laydi. Yu atlab o'tib ketish. Nima? Yeshi qandaq shu mingish bilan munosabatlik qo. Andan keyin ziga tang, unda bir qatdan berish, ikki qatdan berish qanday berib kelamiz? Putimiz bilan mingib berib kelgandan keyin nima tangning oldida zou bor. Shunaqa. Ha, endi keyingi so'z zi. Yezilishi qandaq? Hing zhi qilib bango hinglamgo. Bu nima bilan munosabatlik desak, bu farzand bilan munosabatlik, bolalar bilan munosabatlik. Najı shu ma'lum bir xatniki oldiga shu zi kelgan bo'lsa, bu xat nima? Shu farzand bilan bolalar bilan munosabatlik. Masalan, qarab boqaylik. Yigit birinchisi hay degan xat, bola degan xat. Ikkinchisi ku eliqi yolg'iz, andan keyin yetim degan ma'noda chiqadi. Masalan, guvar desak, na yetim, u yetimmi shu qandaq u bir bola shunaqa. Balaninki ota-onasi yo'qib qolgan vaqtida u yetim bola bo'lib qoldi. Nima xomenjiga zishi sun degan eliqi nimasi? Navra u bola, deyba. Shuning bilan uningmi oldida bir zi bor. Endi oxirsiga qarsak, Wang deydi. Namachiga Wang degan bu Wang nima bilan munosabatlik? Yush, qosh tishi bilan munosabatlik ekan. Qosh tishi bilan. Nima? Dastlabida bu Wang qandaq kelgan desakchi hozirmish ekrandagi holatga qarab baqdiq. Bu Wang degan bu xat asli qandaq bu mundaq bir palta. Ikkinchi rasmdagisi qarsaqchi bu mundaq bir palta bu. Paltaniki mundaq qo'yaqliq. Ustida bir tal sepi bor. Nima? Bu palta bu sap nimani ko'rsatdi, nimani bildirdi, nimadan derak berdi desak, burunqi podsha. Burunqi podsha. Niliqi mushtaq iliqi bir mundaq paltsi iliqi nimasi bo'ldi-ku? Da asıga o'xshaydigan, ostida shamshira va, anki ustida mundaq tutqishi va degandek. Shu huquqninki nimasi deymiz, mundaq bir simvoli degandekchi. Burunqilar shu paltini kim tuta olsa, shu Wang bo'ladigan, shu eng notsi podshosi bo'ladigan. Shuning bilan shu qaysi xat chiqdi shuning bilan shu Wang podsho degan xat chiqdi. Nima bu xat hozir o'zgarib bugungi kunga kelgan chaqda bu nima bilan munosabatlik dedi hozir? Shu qosh tishi bilan munosabatlik bo'lgan bo'lib qoldi ya. Nima qarab baqsaq keyindagi chu degan xat. Chu marjon. Marjon nima? Burunqi marjonlar shu ashtaqar xil toshlar bilan yasaladi-ku. Shuning bilan oldida bir Wang bor. Nima keyindagi yuga qarsak, umi shu. An keyindagi chin u guhar. Guharmi shu burunqi shu qosh tishiga o'xshashlam nim deymiz? Shu 非常的珍贵. Shuning bilan shiqilib shu Wang zipang bo'lsa, shu qosh tishi bilan munosabatlik bo'lib ma'noda. Andan ostidagisi min shik. Bu xat burun qandaq ekan, mundaq qarsak, darvozaga o'xshamdi ekan. Darvozada qo'ya mundaq o'zgarib
Шықылып еші дәрвазында ичіп қойған деклам. Нама азырқы миеге келген чағда тәжіпен шылыйғы мен. Дөба. Нама Мәннен білән мұнасуәтлік жоғыға мұн қой оған. Мұшу айлы білән, өй білән мұнасуәтлік. Бірінсіге қарсақ бей деген қәд. Епіп қойыш деген. Мәсілі, епіп қойыш деген мәнді. Қандақ епіп қойымыз? Шықны еппәсек әніңдегі епіліді ғой. Шының білән бей. Ғылау. Анда шықыншы қаватлән адатты ғылау деп қойымыз. Ома ашу өйлә білән мұнасуәтлік қой. Чен, фаң чен, бір еғіз өй, ішке еғіз өй дегендек. Ома ашу öyle bilen münasebetlik. Asıdakisi şı. Bu xattinki kelip çıkışı qarsaqa, hazır ma xatga qarab turibdiq. Ma birincisi ma mındaq sen javoblab mındaq to'g'ini u nima u burunqi ya. Ma mushu tog'dan mushu toshni elib, boshqa bir ishlarni qilib yasab, masalan, qachuqchi u bir nimalarni yasab chiqyotdi-ku. Burunqilar endi. Nima shuningga miyeriga bir tog'ni sizab, tog'ning endi ma toshni sizaydi. 这个就是石 taş yoludur. 石头的 石. Nama bu xat özgürep bugünkü ma taş degan xat bo'lib chiqyapti. Bu taş degan bu xat penpang bo'sho bo'lgan chaqda nima bilan munosabatlik deymiz? Qanjiga 石头 yo'qan shi. Shu tash bilan munosabatlik. Birinchisiga qarsak Kuang. Kang. Kang nima shu tog'da shunaqa Kang shu tash shaklda bo'lib mangdi-ku. Nima qarsaqmi shu masalan shu kuma desak bunda tashga o'xshab turdi-ku. Anandiki van qacha. Dastlabdiki qacha nimadi? Hozirgi mundaq chini qachalarmi emas. Ashu tashlanimida u yapılmasa tashdan bunda o'rak qo'ygan tashlarni shiltib turib, nima qilgan? Qach qilgan. Anandiki za degan xat. Bunda chiqish. Qandaq chaqidi burun nima bilan chaqdi? Ashu tash bilan bunda urib chaqidi-ku. Nima shuning bilan oldida shu shizi pang bo'lsa, bu narsa tash bilan munosabatli bo'lib maqdi. Endi astidagiga qarsak Kuang. Bu xatninki burun qaltiga qarab baqaylik. Bunda ustiga qarsak bunda bir tog', tog'dak, tog'ning undaq yinida shunami? Nima bu Kuang nimani ko'rsatdi desakchi, tog'ning yinidagi uy deb degan ma'nosi chiqdi burun. Tog'ning yinidagi uy. Hozirmi nima bilan shu ko'pincha shu uy, o'rda, xonalar bilan munosabatlik. Masalan, keyingi xatga qarsak, den, do'kondagi den. Do'kon shu uyning ichida bo'ldi shunami? Ku. Elaqi ku fang deb qo'ymiz-ku. Ku fang sklad. Sklad u shu uy. Fu o'rda. O'rdimi shu uy. Shunaqa. Ha, fu degan ma guangzi pang, shu guang degan ma xatni ko'rsak takinshimiya. Bu shu uy o'rdalar bilan munosabatlik. Endi ikkisiga qarsak, miyav, qush. Burun qaltiga qarab baqaylik. Bir tal qushni sizab qo'yapti-ku. Anandiki o'zgarib bugungi ma oddiy bo'lgan holatiga kelganda bir xatning ichida shu qush degan shu xatni ko'rgan bo'lsangiz, bu cho'qim shu qush bilan munosabatlik. Chi to'qu qush turiga kirdi. Ya bu yerdagi ya qaga. U mu qush turi? Kendiki g kaptadagi g nima u mu qush turi? Shunaqa shu niyav degan xatni ko'rsak, bu qushqashlar bilan munosabat ekan deb bilsak bo'ldi. Ha, endi ostiga qarsak, Chin. Chin degan bu xat hozir bunda qarab baqsak, bu qandaq mundaq ish qilib bu nima u? Bu chu burunqi palta. Burunqi paltalamishtaq bo'ldi ekan to'qamdi. Shuning bilan yoki bo'lmasa shu yiga qural. Qural ya qural ekan burunqi ya bo'lmasa palt ekan. Nima bu hozirgi nimani ko'rsatib berdi desak, hozirmi shu? Masalan, shu bir xatniki yanada shu ching bo'lib qolgan bo'lsa, buning bilan munosabatlik shu palta yoki mushtaq ilaqi vuchi qurollar bilan munosabatlik ekan. Masalan, keyinga qarab baqaylik. Tuan. Tuan degani nima? Uzib etish, bir narsani shikpoch qilib etish. Buni nima bilan shikpoch qildik? Palta bilan. Birini qo'ysak shikpoch bo'ldi, shuning bilan tuan. Andan keyin fu degan shu palta degan xat. Ostiga shu palta ching degan narsa chiqmasa, yana bo'lmaydi-ku. Andan keyin chi degan xat. Chi degan xat. Bu nima bilan? Bu nima? Chi ye, shima. Ilaqi chingning ustiga bir tal chek turibdi-ku. Ye shi, chiga跟nima shu palta bilan munosabatlik. Ha, endi chi o'xshash rasm qarab baqsak,
Bu yerda bu burunqilik mındaq so'rab mangdigan arvuga o'xshaydigan shunama. Andan keyin ikkinchisiga qarsak bu arvu bo'lib mayibdi. Anki uchinchisiga qarsak, ma ustidagi ishkital, ustidagi xing, ostidagi xing unimini ko'rsatib berdi. Ash chaqi. Andan keyin ma o'ttirdikisi o'ttirdigan yeri. Shuning bilan o'zgarib bugungi ma u ch degan xat kelgan. Bu nima? Shu mashina. Nima? Mushu bir xatning oldiga mushu ch degan mushu xat kelgan bo'lsa, bu xatmo shu mashina bilan munosabatlik bo'lib maqdi. Masalan bu yerdagi birinchisi liang degan xatga qarsak, liang. Mashinaniki miqdor so'zi shunaqa, liang ch deb. Andan keyin avu chao, chao ilqana kichik pikap bor, pikapni shu chao deymiz, chao ch deymiz. U mashina, deyba. Andan keyin qarsak, iga luen. Luen degan choq. Nimaning choqi bor? Mashinaning choqi bor. Velosipedning choqi bor. Velosiped keyin chiqqan narsa. Burunqi ashtaq choqi bo'lgan hammasi shu mashina turiga kirdi. Shuning bilan bu mushu nima ch bo'lgan vaqtida ch bo'lsa, bu narsa mashina bilan munosabatlik. Amdi shan bu xatning burunqi yozilishiga qarab baqsaq, mundaq qilib, mundaq nimaga o'xshaydigan taqqa o'xshaydi. Shunami, keyin buni o'ttirsin, to'shtirib, andan keyin yana mundaq bo'lib degandek. Endi bugungi ma shan degan xat paydo bo'lgan. Bu shu taqqa o'xshatib yozgan xat. Bu xat ma'lum bir xatning oldiga kelgan chaqda bu xatmi shu taq bilan munosabatli bo'lib maqdi. Masalan, keyindagi avu chun yoki chao. Ishkelisi nimaga qarta bo'ldi desak, shu tik. Iliqi taqning intayin xatarlik, intayin tik ekanligini ko'rsatib berdi. Cho'ng degan vaqtimizdami o'chu cho'qinish, iliqi cho'ng ko'rish, qandoq cho'qinimiz, qandoq cho'ng ko'rimiz. Taqda ko'rgan chaqda shu cho'ngba bo'ladi-ku. Xo'p. Endi ostidagisi tian. Bu xatning bu burunqisi qarsak nima shu itiz. Naqla shu itizni do'rab yozib qo'ygan bir xat-ku bu. Shuning bilan bu xatni shu boshqa xatning oldiga kelgan chaqda nim bilan munosabatlik, yer bilan, itiz bilan munosabatlik bo'lib maqdi. Masalan, keyindagi chi degan xatga qarsak, chi degan chegara. Chegara nimishqa chegaraga bu teng keldi. Ma itiz sening, ma itiz mening, ma o'ttirdisimda arib qo'yimiz bu chegara bo'ldi. Shunaqa. Andan keyin mayaqdagi nan degan xat, o'g'il degan xat shunaqa. Itiz ostiga bir talli, kuchtikli. Itizni kuch chiqirdigini Baya to'qim to'qiydigini ayol bo'lgandan keyin itizni ishlaydigini bo'ladi. Shuning uchun itizning ostiga kuchdan birini chiqarsak, degan xat bo'ladi. Andan keyiniga qarsak, Chu degan shu hayvonlar. Nima burunqi shu uyda boqadigan hayvonlarni nada boqadi? Etizliklarda, cho'pliklarda boqadigan bo'lgandan keyin, shuningdek keyin bu chu degan xat shu burunqiligi hayvon. Ya'ni bu xatni ikki xil o'qiladi. Chu deymiz, yana birsiga nima shumi deb o'qiydi, o'xshash. Ondan kendikisiga qarsak nima ekan? Yomg'ir. Manda xatninki rasmga qarsaqlan bilimiz-ku, ustida bir tal bulut, anandagi ostida shildir yomg'ir tomchisi. Shuning bilan yiga yu degan xat. Yomg'ir. Shuni o'ziga qarsaqlan bo'ldi. Bu xat agarda ma'lum bir xatlarga pempang bo'shov bo'lib kelsa, bu nima bilan shu tabiiy hodislar bilan, masalan, yomg'ir yig'ish, qor yig'ish, yoki bo'lmasa tuman damdoq, yoki bo'lmasa shu mo'ldirmo yoki yana nimalar va osmondan chiqadigan. Masalan, tali guldirmami deymiz. Ashlarning hammasining ustida nima shu yuzi tavba. Hozir qarsaqa, birinchisi guldirmami osmondan chiqadi-ku. Umi bir xil tsiran senshan tabiiy hodislar. Andan keyin shuang, qirov, umi tabiiy hodisa. Ustida yuba, shuya, qor, uning ustida yuzi tavba. Ishqilib, shu yu degan pempang bo'shov bo'lsa, bu ko'pincha shu tsiran senshanni ko'rsatib berdi. Ham ko'pincha shu osmon bilan munosabatli bo'lib maqda. Ha, endi keyingisiga qarsak, bu g degan nima? Teri. Bu shu teri bilan munosabatli bo'lib maqdi. Nima bu yerdagi bir parcha rasmni qarab baqsaq bo'ladi, bu bir teri shunaqa. Nima jiga g na yeshi jiga teri. Nima shuning uchun shu g degan bu xat pempang bo'shov bo'lgan chaqda shu narsaning o'zimi shu teri bilan munosabatli bo'lib maqdi. Masalan, birinchisi ben, qamcha. Burun qamchini shu teri bilan yasaydi-ku. Andan keyin she, oyoq.
xurum oyoqlar. Nama she oyoq, burunqi oyoqlarni dastlabda shu oyoq qilib yasaqdimizdimi? Yaşım şu terini işletken. Anandikin şu ötekmi şuğu, şu burunqi şu teri bilan mındaq yügep ötek qilib aldığan. Nama emmisi şu teri bilan münasebetlikka. Endi astidikisiga qarsaq nima? New kala. Bu yerda bir kalının resim ba, anandikin kalının beşi, anandikin o xat alati chiqib, anandikin bugungi hozirgi shu kala degan holatga, shu xat kala degan xatning oldiga kelganda, bu new bilan munosabatlik bo'lsa, nim bilan munosabatlik bo'ldi, shu kala bilan munosabatlik bo'ldi. Masalan, birinchisi dua, mozay degan gap. Ikkinchisi mu, padı biqish. Ne padı buru şu padı baqqan chaqda nim ko'pincha birsiga qo'yni, yana birsiga kalini baqdi, ko'pincha shu kalini de. Shuning bilan shu newzu pang bo'lib mu deb chiqqan. Anandikin kendiki shing ko. Dastlabda biz shu uyda baqimiz degan vaqtimizda shu kala, anandikin shu kalalardan boshlab tikamdi. Shu ashqimi shu shing deb shu uydagi shu hayvonlarga qarta so'z degan chaqda shu newzu pang, shu pen pang bu shuni new qilib ekyapti. Ishqilib xatninki pen pang bu shosi new bo'lsa, bu kala bilan munosabatlik bo'ladi degan gap. And then chu pie hang zhe gou hang dian bo'lib chiqadi. Chu degan bu xat nima? Marasimga qarab baqsaq bir parxod turamdi, angan bir qichiq qiyiq, anki mundaq yozilgani bo'lsa burunqi shakli hamda mush xatninki. Amdi hozirgi xat holatiga yetgan. Mundaq qilib turib, o'tirdiki sizaqchi ilaqa palaq, mundaq sunaydigan palaq. Anki oldida bir odam, keyinda bir odamda haydab mangdi. Kichik qiyiq qo'lvoq degan ma'noda chiqadi. Shuning bilan mushu chu degan mushu xat boshqa xatlarga pen-pang bo'shov bo'lib kelsa, bu xat nima bilan mush parxod bilan munosabatli bo'lib mangda. Masalan, birinchisiga chuxan degan xatga qarsak shu parxod degan gap. Ikkinchisi chen deganga qarsak, yiliqi urushda ishiladigan, harbiylar ishiladigan parxodni chen deydi. Nama ting deganimiz yiliqi vashi tez mangdigan katr bor-ku, ashini ting deydi. Shuning bilan bularning hammasi shu parxodga o'xshaydigan, suvning ustida mangdigan, oldida cho'zib ham bor. Eng oxirgisi li. Bu xatninki burun qaltaga qarsak shu qilib turib, anki miyada bir tal chekitib olgan-ku, anki munda qilib turib, eng oxirida munda qilib chiqqan ekan. Bu nimani ko'rsatib berdi desak, burun iliqi ag'dirish. Ma'nosi g'orga o'xshamdi-ki. O'xshaydi, burunqi vaqtda sal g'orga o'xshab qoladi. Ashundan bilan ag'dirdigan. Ag'dirishga nima ketadi? Kuch ketadi. Shunga bayam shu degan xatninki ostiga shu g'orga qo'shib qo'ygan, kuch chiqarishdagi lini qo'shib qo'ygan. Shuning bilan bu xat shu kuch. Nima bu xat boshqa xatlarga pen-pang bo'shov bo'lib kelgan vaqtida shu xatninki kuch bilan munosabatlik ekanligini bilamiz. Masalan, birinchisi ching degan shu kuch, o'yu ching, mening kuchim bor. Ikkinchisi tong, harakat. Tong bo'lgan qanday qo'ygan chaqda harakat qilamiz. Shu harakatga kuch ketadi-da. Shuning uchun keyinda li bor. Chu yordam qilish, boshqalarga qanday qilib yordam qilamiz, kuch chiqarib berib yordam qilamiz. Shuning uchun uning keyinida shu li bor. Shuning bilan unda xo'sa shu oldin qitimqi xanzi bilan bugungi xanzi, ya'ni bizningki pen-pang bo'shovni, ammo shu ikki qitimliq pen-pang bo'shovni qo'shib, shularningki bildiradigan ma'nosi, kelib chiqishi hammasini so'zlab o'tdik. Oldingi sondagi mazmun bilan bugungi shu sondagi mazmun nihoyatda muhim savoqdoshlar. Muhimligida gap ketmaydigan darajada muhim. Shuning uchun buni bilmasak qat'iy bo'lmaydi. Buningdan keyingi xatni o'rganmaysiz. Bunday qilib desam, o'rgansangizmi, shunda qiynalib test tugunsiz. Lekin shuni yaxshi bilib olsangizlar, buningdan keyingisida qiynalmaysiz. Cho'qim yaxshi o'rganib ketadiganligingizga ishonaman, ham ishonchim bor. Unda xo'sa savoqdoshlar, kelarki sonda ko'rishamdi. Xayr xo'sh.